sponsor deylik, nihoyatda katta mablag'ga ega bo'lgan sponsor sizga uchradi. Ayol kişi bo'lib chiqmaysan, yulduz bo'lmaysan, lekin boshqanasi dazmonli yoqsa ham, fenni yoqsa ham, sen chiqasan televizorda, men seni ko'taraman desa. Qaytamaysiz. Bu ijod, xosiz ijod haqida gapiryapsiz-da. Menga sizga fikringizdan tashqari boshqa sohaga ishga o'tish haqida taklif bo'yapti menga, tushunasizmi? Yo'q, yo'q, endi men savolimga ijod bo'lsa, men ijod qilaman. To'xtatarmi? Ijod qilaman. Yo'q, to'xtatarmi deysiz? Chiqmaydi. Hamma narsachi o'ka, mana qarang. Etapmi, etap. Men hozir birdaniga bu narsani to'xtatib, birdaniga uchrasa demoqchiman. Yo'q. Yo'q, ha, yo'q, yo'q. Unaqa birdaniga uchramaydi, unaqa odam yo'q hozir. Sponsor o'ziga sponsor kerak hozir. To'xtaydi, ha, yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. To'xtatmaysiz. Yo'q. To'xtatadiganim o'zimni fishkam bor, o'zimni rejam bor. O'sha cho'qqini zabt etmaguncha bu sohadan to'xtash yo'q. U parodiyada xoh Yulduz Usmonova bo'lsin, xoh Gulsanam bo'lsin, xoh Serdar O'rtach bo'lsin, xoh Ozoda Nursedova bo'lsin, kim bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha o'zimni fishkamni urmaguncha to'xtamayman. Hammada reja bo'ladi, maqsadsiz insonchi maqsadli insonga qul bo'ladi, bilasizmi shuni? Men unaqa odam emasman. Mening maqsadim o'zimni bosib chiqayotgan tochkamni urmaguncha men orqaga qarab yurmayman. Shu yo'l bilan chiqasiz, o'sha maqsadga to'g'ri. Endi shu yo'l bizaga to'g'ri keldi. Xalq shunga o'rgandi, xalq talab qilyapti. Agar ertaga xalq talab qilmasin, xalq chaqirmasin, xalq kuzatmasin, bugun Instagram bormi, YouTube bormi, umuman ko'rsatmasin, sizga o'xshagan boshlovchilar meni chaqirib intervyu qilishmasin, men o'zimdan boshqa kasbga o'tib ketishim mumkin. Alekin sizga o'xshaganlar meni paradisligim esimga solib tursa, sizga o'xshaganlar meni paradisligim esimga solib tursa, nima qilishim kerak? Eshigimni taqillatib, nonim kelib turibdi-da, mana iltimos bormasangiz bo'lmaydi deb turibdi. Qanaqa bir rad qilasiz o'sha insonni? Niyat qilgan kimdir? Masalan, biz ham niyat qilamiz-ku, to'yimga palonchi kelsin, pismadonchi kelsin, lekin puliz yetsa chaqirasiz, yetmasa chaqirmaysiz. O'sha yetmagani uchun kelib, kemashi insonni chaqirsak ham o'shani kayfiyatini, o'shani atmosferasini bersa bo'ldi deydigan odamlarning xizmatida bo'lganimizdan keyin men qanaqa qilib xalqqa talabini rad qilishim mumkin? Xalq talabini rad qila olmaganim uchun ham hozir to'yga chiqishi o'sha xalqqa mana zakazlar bo'lib yotibdi. Qancha to'y atmen qildim bo'lmasam-da endi asabda o'sha paytda kelib yotibdi, kelib yotibdi. Yo, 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 yo dedim-da, lekin iloji bo'lmadi, imkon bo'lmadi, lekin baribir shu to'xtamga keldik. Ki baribir xalqqa suyukli san'atkor Yulduz Usmonova. Uni tantiqligini ham, erkinligini ham, o'sha shaldir-shuldir gapirib olishlarini ham xalqimiz ko'tarib kelgandek shu paytgacha mana bunisini ham ko'tarib olmasa-yu. O'shaning uchun ham Xudo xolasa Yulduz opamiz ham to'yida davom etadi. Uni paradisi ham to'yida davom etadi. Mana karantin sabab, koronavirus sabab bizada to'ylarga cheklovlar berildi-da. Mana yaqindan 30 kishilik to'ylarga ruxsat berildi. Bu o'zingizga ma'lum, o'zbek xalqi o'zi ser urug' xalq. 30 kishi bu degani o'zi qarindoshlarni o'zi bilan 30 kishi bo'yapti. 30 kishi. Nima deb o'ylaysiz? Bundan buyog'iga 30 kishilik to'yli davom etadigan bo'lsa, o'zbek san'atida palon summaga borayotgan san'atkorlarimizni taqdiri nima bo'lar ekan? Mana siz Yulduz Usmonovani o'rniga o'zingiz boryapsiz. Azgina mana shunaqa palon summaga borardilar, men uni ko'tarmagani uchun meni chaqirishyapti deyapsiz. Ertaga sizni ham chaqirmaydigan vaziyatlar bo'lib qolishidan qo'rqmaysizmi? Mana keyinchalik nima deb o'ylaysiz? Bundan buyog'iga bizani nima kutyapti? Qanaqa fikrdasizlar? Javob berdilar, boshqa biznesman bor deb aytib o'tkizdi. Umuman olganda mana men qarab qolmaganman demoqchiman. Siz qarab qolmagansiz, lekin sizga o'xshagan faqat bitta san'atga qarab qolgan san'atkorlar. To'g'ri aytyapsiz. Bor, to'g'rimi? Bitta san'atni orqasidan. Xuddi siz aytgandek, qaysidir to'yxonada to'y bo'lsa chaqirilmasdan ham boradigan san'atkorlar. O'zimiz ham yaxshi bilamiz bu san'atkorlar. O'zimiz ham gal bermaymiz kerak bo'lganda, to'g'rimi? Nima deb o'ylaysiz? Bundan buyog'iga nima bo'ladi bu? Hech shu haqida, masalan, san'atkorlar bilan o'tirib suhbatlashib ko'rdinglarmi? Keyinchalik 30 kishilik to'ylarimiz davom etadigan bo'lsa, albatta xalqqa yaxshi bu. Lekin san'atkorlarimiz uchun juda ham katta minus bo'ladi. Eng og'riqli nuqtada shu, bilasizmi hozir? Hamma san'atkorni o'ylantirayotgan narsa. Lekin san'atkorlarning eng katta xatosi ham faqat mablag' bilan o'ralashib qolishi to'y uchun. Ahamiyat qilasizmi, mana sahnaga chiqib, mana ko'rasiz, san'atkorlar keladi, bir xil san'atkorlar bor, o'zini ijodini sahnada shunaqa yonib, kuyib ijro qiladi-da. Bir xil san'atkorlar bor, palon ming dollarga keladi-da, qotgan qoshiqqa o'xshab, mana shunda turib, ashulasini etadi-da.
nima deyotganini o'zi ham tushunmaydi. Hatto men ko'rganman, plyusovka bu yoqda ketib yotibdi. Administratorga qarab suvga bir balola bir narsani qo'y, ana shularni qo'y deb yotibdi. Bu plyusovka. Bu hurmatsizlik san'atimizga. Mana bunaqa san'atkorlarimizni pul uchun aliga qilish hobbi sifat qilib qo'ygan san'atkorlar uchun qak san'atdi. Bular uchun og'riqli nuqta bo'ladi. Hobbi deganda faqat qiziqish uchun, pul uchun emas, demoqchi emasman. Hobbi deganim hobbi sifat bo'lib qaraydi-da san'atga. Ijodkor sifatida emas. Agar haqiqiy ijodkor bo'lib qarasa, bundan qo'rqmaydi. Chunki haqiqiy san'atkorni haqiqiy muxlislari bo'ladi baribir. Agar oddiy san'atkor oddiy fikrlarcha qarab mundoq qilib qaraydigan bo'lsa, odamlar ham unga shundoq qilib qaraydi. Bu xalq shuning uchun ham nomi bilan tashqari boya boshqa biznesman bor deb aytib o'tdingiz. Bor. Sirmasmi bu?